Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Iltimos qilgan bo'lardimki, ushbu video rolikka o'zgina e'tiborliroq bo'linglar, chunki bu video rolikda smart avtomobilni qachon va qayerda o'ynashimiz hammasi aytib o'tilgan. Demak, smart avtomobilni YouTube olish uchun oddiy ish qilishingiz kerak. Hammasi mana ekranda chiqadi. Mening kanalimga kirasizlar. Kanali degan joyga o'tasizlar. Har bittasiga like bosib chiqasizlar, podpiska bo'lib chiqasizlar, bu tarafga degani. Podpiska bo'lib chiqasizlar hammasiga. Podpiska bo'lgandan keyin oxirgi videosiga Xachu Smart. Faqatgina bir kun vaqt qoldi. Bugun 19-oktyabr, ertaga 20-oktyabr, kechki soat 7 ga 7:19 bo'ladi. 19:00 da Plov Center'da aviakonstruktor 32 korpus 2 hamani kutamiz. Hamaylar bemalol kelishingiz mumkin. Hamaylarni ko'zingizlarda oldida qilamiz. Chestni bo'lib o'tadi. Kimdir ichingizlardan mana shu mashinani yutib oladi. Smart avtomobil. O'z chiqib ham ko'rsatamiz ko'chaga. Tushuninglar, osongina, oson. Biz sizlardan pul so'ramayapmiz. Shunchaki kanallarga obuna bo'lib chiqasizlar. Oxirgi videosiga kirib bitta like bosib komentariy yozasizlar oxirgi videosiga. Xachu Smart telefon raqamingizlar. Qaysi kanaldan qilamiz? Qaysi shunchu neizvestno. Hammasiga obuna bo'lib chiqib, hammasini kanalni oxiriga kirib, videosini eng oxiriga kirib yozib chiqasizlar komentariy Xachu Smart deb. Demak, hamma shartlar o'ylaymanki tushunarli. Gazini bosinglar. Smart avtomobilni ertaga Sankt-Peterburg shahrida 20-oktyabr kuni 19:00 da Plov sentrida aviakonstruktor 32 korpus 2 adres bo'yicha hammalarni kutib qolamiz. Ochiq hamma uchun. Bemalol kelasizlar. Hammalar hammamiz yig'ilamiz. Ko'zingizlarda oldida chestni rozgirish qilamiz. Hammalarga ko'rsataman. Keyin yana shu narsani aytib o'tmoqchimanki, do'stlar. Eng chotki narsa, yana bir gif boshladik. Bu gifda siz ham qatnashishingiz mumkin, lekin yarim joy uje to'ldi. Faqatgina 25 tami 26 ta joy qoldi. Shoshiling, agar siz kanalingizni mana shu gif orqali, YouTube kanalingiz gif orqali rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, gazini bosinglar. O'tinglar, kiringlar. Mana shu nomerga yozsanglar, Pahlavon sizlarga yana hammasini tushuntiradi. Narxini aytadi va bizni ikkinchi YouTube givimizga qatnashish imkoniyatiga egasizlar. Endi esa yuringlar, yana bir yangi loyiha bor, hozir shuni ko'rsataman. Ye, bu yerda nima bo'lyapti? Ha, tashkiliy ishlar-ku? Ziyofat-da. Keyin do'stlar, bir narsa aytib o'tmoqchiman. Faqatgina bir hafta biz aksiya qilmoqchimiz, bir hafta. Bu aksiya qanaqa? YouTube darsligimizni sotib olsanglar, sizlarga bonus sifatida montaj, kinomasterdan montaj darsligimizni sovg'a qilamiz. Telefonda montaj qilinadi, kinomaster deyiladi. Kinomasterda qanday montaj qilish? Hamma-hammasi haqida kelinglar o'zingizlar eshitib olasizlar. Men sizlarga darsimiz haqida ma'lumot berib o'tsam. Bu darsimizda telefoningiz orqali KineMaster programmasida to'liq montaj qilishni o'rgataman. Bunda siz o'z smartfoningizni qanday formatlarni qiynalmasdan o'qishi, video razmerlar, video va audiolar bilan ishlash, perexodlar bilan ishlash, qo'shimcha perexodlarni yuklash, FX effektlar bilan ishlash, ulardan qanday foydalanish, footajlardan foydalanib, ularni to'g'ri joylashtirish, tekstlar bilan ishlash, qo'shimcha tekst stillari, videolarga rang berish ko'pchilik uchun juda ham kerak bo'lgan xromakey bilan ishlash va undan ham zarur bo'lgan sinxron, ya'ni 2 yoki 3 kameradan iborat bo'lgan video kadrlarni bir-biriga qo'shimcha alohida yozilgan ovozlar bilan tushirish, bulardan tashqari har xil video montajlar to'plami kiritilgan. Yine bir hafta, bugünden boşanadı. Düşanba kundan, yana bir düşanba geçe. Fakat bir hafta. YouTube dersimiz olsaydı, montaj, kinomaster montaj dersimiz sizlere soğuğa. Ekranda götürürsünler. Verdi Ali. Yaşı mısınız? yangi loyuqa böyücü usul işle yapıyoruz hozir. Bugün erte reklaması çıkış kolladı. Bu loyiha qanaqa? Sankt-Peterburgdagi sportchilarimizni
rivojlantirish uchun harakat qilyapmiz. MMA sohasida o'zbir katta loyiha qilamiz. Xudo xolsa reklamasi chiqadi, ko'rsatamiz. Shu bilan bir qatorda Aliga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ali sizlarning YouTube kanalingizda shapkasini, zinachogini, bir любойini ko'rsatib beringda. Nechta nechta kanallarni qilgan? Mana Вот, Bobur Mo'minov. То есть mana shunaqa kanallarni shapkalarini, polni hamma narsasini o'zgartirib berishi mumkin, mana ko'ryapsizlar. Bir necha kanallarni qilgan. Shunaqa agar kanallar kerak bo'lsa, sizlarga bemalol Aliga murojaat qilasizlar. Alining telefon raqami mana o'zingizlar ekranlarda ko'rib turibsizlar. Xo'sh, endi ketdik. Mashinani ko'rsatib qo'yay oxirgi marta. Do'stlar, yana bir marta İltimos qilib aytib qo'ygan bo'lardimki, ushbu video rolikka maksimal darajada e'tibor beringlar. Eslatib o'taman. Smart avtomobilni yutib olish uchun mana hamma hujjatlari bor. STSK, PTSK ertaga kelsanglar, hujjatlarni olib kelamiz. Ot smart avtomobili hammasi pultda. Hammas joy ishlaydi, zo'r, chotki mashina. Obzorini ko'rmoqchi bo'lsanglar, shuna mana ekranlar chiqib turibdi, tepasida oq. O'shanga bossanglar, polni obzor qilganman mashinani ham. Demak, ushbu avtomobilni yutib olish uchun hech nima ish qilmaysizlar. Mana shu meni kanalim kirib, kanali degan joyga shu 50 ta kanalga polni podpiska bo'lib chiqasizlar. Oxirgi videosiga kommentariy qoldirasizlar. Xachu smart har bir kanalga Oxirgi videosiga yozib chiqasizlar. Xachu smart telefon raqamlari. Tamom. Mana shu mashina sizlarga bo'ladi. Demak, yana bir marta aytib o'taman. Ertaga men Sankt-Peterburg shahrida aviakonstruktorov 32 korpus 2 20:19:00 da 20-oktyabr kuni kutib qolaman hammalarni. Kelinglar, hammalarni ko'zingizlarda oldida mana shu mashinani chestin rozigrish qilamiz. Yana shuni aytib o'tmoqchiman, ikkinchi YouTube giveaway'imizni ham boshlayapmiz. Ma'lumot olish uchun ushbu raqamlarga telefon qilasizlar. Bemalol hamma ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Shunaqangi qisqa va lo'nda video bo'ldi. Takstog azim bo'lsamiz, boshqa uslugalarimiz haqida ham esdan chiqarmaymiz. Aksiya qilyapman, darslikda. Undan tashqari YouTube'ga shapka, papka shunaqa narsalar zakaz qilmoqchi bo'lsanglar, raqamlarni ham aytib o'tdim. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha. Xayr. Omon bo'ling.